Katta ko'p. 90 gram. Aralashib turamiz. Keldi. 90 gram. Yoqsiz tomon. E bu domen endi. Dilmurojjon boshlab bergan, Dilmurojjon tugatadi. Shunisi o'rta. Ko'p voy. Do'stlar. Yaxshi o'rta. Yaxshi. Marg'ilonlik Молодец aka. So'z yo'q. Dilmurodjon boshlab bergan go'shtni Dilmurodjon kesib tugatdi. Bu videoda butun dunyodagi Dilmurodjon kechaveradi orasida. Yomon emas, yaxshi bitta tabriklab qo'yaman. Dilmurodjon go'shtini Dilmurodjon 999 1000 gram gap so'z yo'q. Shu 999 kesibdilar shekilli. Birga ham o't ortyapti 999. Gap so'z yo'q, muborak bo'lsin. Yaxshi. Go'sht Suyunchi yo'qmi? Bu bolaga endi yarim kilo go'sht olib, 910.